Adabiyot dersimizde o'rganadigan yangi mavzuyumuz barchamiz uchun qadrli va aziz bo'lgan Xudoyberdi To'xtaboyevning hayoti va ijodi bilan yaqindan tanishamiz. Keling, yangi mavzuni boshlashdan oldin biz o'tgan darsimizda berilgan mustaqil bajarish uchun topshiriqlarning nazoratini qilib olsak, sizga o'zingiz yaxshi ko'rgan, o'zingiz orzu qilib mehr qo'ygan jonivorlar haqida hikoya yozish berilgan edi. Ushbu hikoyani to'liq yozgansiz deb umid qilaman. Ana endi yangi mavzumizni boshlasak. Daftarlaringizni yozib borishga harakat qiling. Xudoyberdi To'xtaboyev 1932 yil 17-dekabrda Farg'ona viloyatining Kattatagob qishlog'ida tavallud topadi. U otasidan erta yetim qolib, bobosi Erkaboy hamda buvisi Robiya bibilarning qo'lida tarbiya topadi. Ijodiy izlanishlari haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, Xudoyberdi To'xtaboyev 1949 yil Qo'qon pedagogika bilim yurtini, 1955 yil esa Toshkent davlat universitetini, hozirgi Milliy universitetni tamomlaydi. Farg'ona viloyatining O'zbekiston, Bog'dod tumanlardagi maktablarda o'qituvchilik, keyinchalik ilmiy mudir va maktab rahbari lavozimlarida faoliyat yurgizadi. Balkim o'sha maktabda ishlagan paytlaridayoq bolalar va o'smirlarning hayotiga mehri tushgan bo'lsa, ajab emas. Xudoyberdi To'xtaboyev nafaqat yozuvchi, balki qalami o'tkir jurnalist hamdir. U 1958 yil Toshkentga keladi. 12 yil gazeta va jurnallarda faoliyat yurgizadi. O'zi hozir javob va qalami o'tkir jurnalist sifatida elga taniladi. Jamiyatdagi illatlarni fosh etuvchi 300 dan ortiq filetonlar yozadi. Uning dastlabki hikoyalar to'plami 1961 yil Shoshqaloq nomi bilan chop etiladi. 70-chi yillarga kelib u bolalar va o'smirlar hayotiga bag'ishlangan asarlar yozishda samarali ijod qiladi. U aynan o'z tarjimai holida shunday deydi. Ruhi dunyosi pok bo'lgan, tarbiyaga quloq soladigan, savob va gunohni bilishga intiladigan, ruhi go'zallikka talpinayotgan bolalar dunyosida ishlasam qanday bo'lar ekan deb o'ylay boshladim va qaror qabul qildim. Bolalar, o'smirlar dunyosiga pokqos o'tib ketdim. Aynan shuning uchun ham u Yoshlar jurnalida, Gulxan va Yoshkur jurnalida yoshlarning ma'naviy tarbiyasi uchun samarali faoliyat yurgizadi. Mana shunday mehnatlar samarasi sifatida bir qancha asarlar yaratadi. Bular quyidagilar edi. Omonboy va Davronboy sarguzashti qissasi, keyingilari romanlari Sariq devni minib, Sariq devning o'limi, Besh bolali yigitcha, Qasoskorning oltin boshi, Yillar va yo'llar, Shirin qovullar mamlakati, Mungli ko'zlar, Jannati odamlar kabi romanlarni yaratib, o'quvchilariga tortiq qiladi. Darsligingizda ushbu asarlar qachon yozilganligi ham yozib qo'yilgan. Bularni daftarlaringizga yozib borishni esdan chiqarmang. Aziz o'quvchilar, Xudoyberdi To'xtaboyev respublikamizda tashkil qilingan Oltin meros xayriya jamg'armasida ham ancha yillar, ya'ni 1980 yildan 1998 yilgacha samarali faoliyat yurgizadi. U bir qancha yuksak unvonlar bilan taqdirlanadi. Masalan, 1982 yil O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi va 1991 yil esa O'zbekiston
xalq yozuvchisi kabi yuksak unvonlar bilan taqdirlanadi. Adibning asarlari nafaqat o'zbek adabiyotida, balki jahon adabiyotida ham o'zining munosib o'rniga ega bo'lgan asarlar sirasiga kiradi. Ayniqsa Sariq devni minib, uning mantiqiy davomi sifatida yaratilgan Sariq devning o'limi asarlarini jahondagi siz tengi bolalar ham o'qish baxtiga musharraf bo'lgan. Uning Sariq devni minib asari 24 ta tilga tarjima qilingan. Shu bilan birga italiyalik buyuk bolalar yozuvchisi Janni Rodarining tahsiniga sazovor bo'lgan asardir. Siz shu paytgacha juda ham ko'p sarguzasht asarlar o'qigan bo'lsangiz kerak. Siz sarguzasht nimaligini juda yaxshi bilasiz, to'g'rimi? Sarguzasht bu insonning boshdan kechirilgan voqealar. Asardagi barcha bo'lib o'tgan voqealarni biz sarguzasht asar deya olmaymiz. Chunki sarguzasht asar bo'lishi uchun unda favqulodda vaziyatlar, g'aroyib hodisalar bo'lishi kerak. Uni o'qiyotgan o'quvchi hayajonga tushishi kerak. Aynan mana shunday asarlar sirasiga kiradigan jahon adabiyotidan namunalar keltirib o'tsak. Bular Jules Verne'ning 15 yoshli kapitan, Jonathan Swift'ning Gulliver'ning sayohatlari yoki Daniel Defoe'ning Robinson Crusoe asarlarini sarguzasht asarlarga kiritishimiz mumkin. Bu asarlarni o'qiyotgan o'quvchi asarning boshidan oxirigacha hayajonda o'tiradi. Bu yog'i nima bo'lar ekan degan hayajon bilan asarni yakunlashga harakat qiladi. Bular jahon adabiyotidagi sarguzasht asarlar edi. Endi o'zbek adabiyotidagi sarguzasht asarlarga ham juda ko'p misollar keltirishimiz mumkin. Masalan, Alisher Navoiyning Xamsa dostoniga kirgan Farhod Shirin asarini olaylik. Bunda Farhodning Ahraman devni o'ldirishi yoki Yosimon Kampirning kirdikorlarini olaylik. Sarguzasht asarga misol bo'ladigan voqealar aynan mana shu asarda ham tasvirlangan. Aziz o'quvchilar, siz bilan biz 6-sinfda mana shunday sarguzasht asarlardan biri bo'lgan Sariq devni minib asarini o'rganamiz. Orangizda balkim bu asarni to'liq o'qigan o'quvchilar ham bo'lishi mumkin. Bu asarning qahramoni kim? U qanday bir-biridan qiziqarli voqealarni, sarguzashtlarni boshdan o'tkazgani juda ham yaxshi bilsa kerak. Aziz o'quvchilar, ana endi biz bugungi darsimizda sarguzasht asarlardan biri bo'lgan Sariq devni minib asarini o'qib, o'rganamiz, tanishamiz. Orangizda ushbu asarni o'qigan, uning qahramoni Hoshimjonning boshdan o'tkazgan voqealari, sarguzashtlarni juda ham yaxshi biladigan o'quvchilar bo'lsa ajab emas. Darsligingizda berilgan 2-bob Shaytonning yelkasiga igna sanchdim. 3-bob Baxtim kulib boqqan edi va 4-bob Hasharotni kaltaklashga buyurdim deb nomlangan boblari bilan o'qib o'rganamiz. Asar Hoshimjonning boshiga tushgan sarguzashtlarini qiziqarli tarzda hikoya qilinadi. Ya'ni asar qahramoni Hoshimjon sehrli qalpoqcha topib olib, u bilan turli maqsadlarni amalga oshirishni xohlaydi va shunday ham qiladi. Lekin u ko'p mutaxassisliklarni egallayman deb o'ylaydi-yu, afsus, barcha orzulari puchga chiqadi. Chunki buning sababi ilmsizlik edi. Inson har qancha urinmasin, agar bilimi bo'lmasa, ko'zlagan ilm cho'qqilarini egallay olmaydi. Unga hayotiy tajriba ham zarur edi. Hoshimjon esa sehrli qalpoqchani olib, ko'pchilik insonlarning dodini berishga harakat qiladi. U sodda, samimiy va shu bilan birga biroz lofchiroq, lekin ko'ngli toza bola edi. U ushbu qalpoqcha bilan juda ko'p voqealarni o'z boshidan o'tkazadi. Oxir oqibat asarning g'oyaviy mazmuni sizga yetkazmoqchi bo'lgan xulosasi shundaki, inson bilimsiz bo'lib hech qachon hech qanday yutuqqa, marraga erisha olmasligi bayon qilingan. Yozuvchimiz Xudoyberdi To'xtaboyev ba'zi o'quvchilarning quruqdan quruq o'qish kerak
yaxshi inson bo'lishing kerak degan gaplarga qarab harakat qilmasligini bilib turib, aynan mana shu sehrli qalpoqcha orqali va sehrli qalpoqcha evaziga bo'lgan voqealar orqaligina o'qishga uncha qiziqishi bo'lmagan o'quvchilarga mehr qo'ydirishga harakat qiladi. Ishonamanki, siz ushbu asarni o'qib, haqiqatda ham ilmni, haqiqatda ham bilimni o'z vaqtida o'rganishimiz, hayotiy tajribalarga ega bo'lishimiz kerakligini bilib olasiz. Ilmli bo'lsakgina biz ko'zlagan maqsadimizga erisha olamiz. Aziz o'quvchilar, sarguzasht asarlarda fantastik va mubolag'a biroz burttirilgan bo'ladi. Shuning uchun ham o'quvchining dunyoqarashini, fantaziyasini o'stirishga harakat qiladi. Asarni to'liq o'qishga, undagi sarguzashtlarni, undagi bo'lib o'tgan voqealarni to'liq anglab olishga harakat qilinglar. Mana aziz o'quvchilar, biz asarning umumiy g'oyasi bilan tanishib chiqdik. Ana endi keyingi darslarimizda ushbu asardan olingan boblar bilan, parchalar bilan batafsil tanishib chiqishga harakat qilamiz. Mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Siz shu paytgacha qanday sarguzasht asarlar o'qigansiz? Ularning qahramonlari, ular boshdan o'tkazgan sarguzashtlar haqida daftarlaringizga yozib qo'ying. Keyingi topshirig'imiz Sariq devni minib asarini o'qib chiqing. Keyingi darslarimizda sog' omon ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.